Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Hayot quvonchlari va tashvishlari. 2-chi qism. Qayerga ketyapmiz degan so'ziga hozir borganda ko'rasan deya javob berdim. Yetib borgach tushunib yetdi qayerga kelganini. Kirmayman deya qarshiligiga qaramay sudrab olib kirdim. Doktor qabulida navbat kutganlarga qaramay shu ayolimni tekshirib javobini darrov aytinglar. Kassaga 2 barobar qilib to'layman dedim-da, yoningizda turaman dedim. Janjal qilganiga qaramay stolga oldik. Xotinimni oyoq qo'lini bog'lab, og'zini bint bilan yopib baqirmasin deya. Chunki butun medservisni boshiga ko'tarayotgan edi. Kuch ishlatib bo'lsa ham analiz oldi. 1 soat dedi vrach. Bog'langan urg'ochi sherni qo'yib yubordim o'z qo'llarim bilan. Urmadim, so'kmadim, faqat men 50 50 tayin xiyonat qilgani deb o'ylab o'tirardim. Javobi chiqqandan so'ng vrachning xonasida men, xotinim va vrach uchalamiz edik. Tashxis natijasi shuni anglatdiki, xotinim xiyonat qilgan ekan. Qolgani menga qizig'i yo'q edi. Chunki biz shu hafta birga bo'lmaganimiz. O'zim bunga amin edim. Taloq qo'ysam gunohidan qo'rqdim. Yuzsiz xotinimga qarasam jirkanch mahluqni ko'rardim go'yo. O'g'limda haqqing yo'q senga javob. Endi sen menga nomahramsan deya javobini shu yerda berdim. Vrach xonasidan chiqdimda to'g'ri ZAGS bo'limiga kelib ajrim haqida maslahat oldim. Sudga borib ariza ham shu kunni o'zida yozdim. Chunki bu ko'rgulikni menga solgan ayolim ko'zimdan, faqat ko'zimdan, balki hayotimdan o'chirishga shoshardim. Sud bizga vaqt berdi. Bu qonunda bor edi. El yurt qoni qo'shni hayron. Nega ajrashyapsan? Yaxshi xotining bor axir. Ishxona bexabar hali. Dardim ichimda faqat ichkilik bilan yengardim dardimni. O'g'limni qonun onasida qoladi deya qaror chiqardi, chunki qaro onam qaro olmaydi. Men ishda bo'lsam, vaqtida ketmasam bu gap so'zlar bosilmasligi aniq edi. Onajon, duo qiling, Fotiha bering. Men musofirchilikka ketaman deya onam ko'zlarida yosh bilan qilgan Fotihasini olib yo'lga chiqdim. Moskva tomon bilet olishga kassaga keldim-u kutilmaganda qo'ltig'imdan tarvuz tushgandek qotib qoldim. Tumonat odam, hamma Rossiyaga bilet olardi. Opam yashaydigan qo'shni viloyatga jo'nab ketdim. Jizzaxdan 2 kun uzog'iga biletni 2 baravar qimmatiga kupega oldim. Poyezdda uzoq yo'l, birorta yaxshi inson chiqsa sherik bo'laman. Yaxshi ish chiqsa, o'sha bilan ishlayman degan maqsadda kun sanab opamni uyiga bordim. Hayron qolgan opam, "Oyimni kimga tashlab ketasan?" deya savolomuz qarab turardi. Shu kunni o'zida uyga qaytdim-u, to'g'ri akamni oldiga bordim. Bor gapni aytib tushuntirdim. "Men kelguncha oyim yoningizda yashab tursinlar?" deb so'radim. "Uyda 4-5 bosh qora mol, qo'y, echkilar hammasi qoladi. Sizga deya kelishdik. Moskva tomon yo'l olarkanman, yo'lda andijonlik bir oila bilan bir kupega joylashdik. Kuz fasli, odam kamroq vagonda. O'sha paytlari unchalik moda emasdi Rossiyada ishlash. Xullas, yo'lda inoq bo'lib ketdim u akaxon bilan. Oyna zavodda ishlar ekanlar. Ikkimiz gapni bir joyga qo'yib, birga ishlashni kelishdik. Pod Moskvadagi dachada yashash ishga yaqin ekan. Shu biz yetib keldik Kazanskiyga. U akani tanishlari bizni kutib oldi. Hujjatlar shu vaqtlarda hozirgidek qimmat ham emasdi. Darrov pul beringlar, tanishlar ishga olishga zavod ham topildi. Omadim keldi deb men xursand edim. 2002-yillar pul jo'natish ham arzon, belni bog'lab ishni ham boshladim. Shu uyga bir dunyo sovg'a salom bilan kirib bordim. Toshkent aeroportidan chiqqan taksi meni
Sobirahimov metrosi yoniga elitdi. Birinchi turgan taksida uyimga hattoki hovlimgacha kelishdik. Onam ko'zida sog'inch yoshlari bilan kutib oldilar. Bolam deya quchog'iga olganda ko'zimdan yosh shashqator oqardi. Ona ekan, farzandini kutgan va sog'ingan. Shu kuni oyimning yonida yotib ikkalamiz turmushim haqida gaplashdik. Onam esa nasihat qilishni boshladi. Bolam, uylanmasang bo'lmaydi. Mana man degan qizlar tegadi seni shu holatinga. Menda umuman xohish, istak yo'q edi. Qaytib yarashmasligimni bilgan onam meni uyli, oilali bo'lishimni xohlardi. Shu alfozda bir yil suvday oqib o'tdi. Onamni Tovoqsoy sanatoriyasiga dam olishga joyladim-u, o'zim Chorsu bozordan bilet oldim. Endi onamga aytishga jur'at kerak. 2 hafta dam olgan onamni olib kelish kuni Toshkentdan chiqishda yong'oq oshxonalariga to'xtatdim taksini. Onam shu yerda ovqatlanishni yoqtirardi har doim. Ikkimiz tushlik qilyapmiz u xayolim boshqa yoqda. Beliting qaysi kunga deya gap boshladi onajonim. Qo'limdan qoshiq tushib ketdi. Onam hammasini sezib turardi. 3 kundan so'ng men Domodedovo aeroportida elektrichka kutib turardim. Zavodga ishga olishdi yana. Maosh yaxshi, zakaz ko'p, ish zo'r. Dam olish shanba va yakshanba. Moskvaga shu vaqtlar musofirlar ko'paya boshlaganda men yarim moskvich edim. 1 yil yana o'tib ketdi. Ko'z ochib yumguncha Qozog'istonga chiqib kelishga qaror qildim. Onamga telefonda aytdim. Bolam, sen endi Moskvada qolib ketasan deya oldi xolos. Yo'q oyijon, uyga boraman deya kechirim so'rardim. Hafta o'tmay onam quchog'ida erkalanib o'tirardim-u, xayolimda onajonimni xafa qilib qo'ydimmi derdim. Onajonim ko'zimdan sezardi. To'g'ri qilding bolam, uyga qaytib senga bir juft topib qo'ydim. Yaqinda tog'ang to'y qiladigan va sen bilan uchrashadi. O'sha qiz deb qoldi. Oyi, menga endi qiz bola tegarmidi? Oldin uylangan bo'lsam. Qizmas u. Oliy ma'lumotli muallima deya ta'riflab ketdi. Tog'amning uyidagi to'y kuni ham yetib keldi. Onam, akamlar, men, kennoyimlar bir rafni gaplashib to'yga keldik. Tanishdik. Ismi Nigora ekan. Oliy pedagog. Menchi shunchaki musofirda yurgan bir oddiy inson. Birinchi savoli, Rossiyaga yana ketasizmi? Uyoqlarda topganingiz bo'lib, meni tashlab ketsangizchi degani bo'ldi. Menga bu savoli qiziq tuyuldi-yu, darrov javob berdim. Biz oila qurdik-u, siz menga turmushga chiqmasdan tashlab ketish haqida o'ylayapsiz. Borsam birga ketamiz yoki shu yerda ham rizqimiz qo'shilsa kam bo'lmay yashaymiz deya javob berdim. Oldin uylangan ekansiz. Nega turmushingiz buzilgani? Nega ajrashganingiz haqida bilaman dedi Nigora. Ikkimiz ertasi kuni uchrashuv belgilab xayrlashdik. Tong otdi-yu xolamni uyida. O'sha kecha shu yerda qolgandim. Ertalab chiqib Nigoraga telefon qilib, Toshkent shahriga boramiz deya kelishdik. Chinoz-Toshkent yo'lovchi qatnoviga minib ikkalamiz poytaxtga yetib keldik. Kafeda muzqaymoq va shirinliklar yedik. Shahar bog'ida sayr etdik. Guldasta sovg'a qilishga ham ulgurdim. Hali bir qarorga kelmaganini aytib, men bilan hazil-huzul qilib gaplashib yuradigan bir do'stdek qabul qilgandi meni. Restorandagi tushlik vaqti ko'zimga qarab, siz men tasavvur qilgan odam ekansiz. Men sizga turmushga chiqishga roziman dedi. Endi Moskva tushingda dedim-da o'zimga o'zim. Hayotimdagi burilish sabab yana oilamni yaratdim. Onam duoda har kuni, kelini g'amxo'r pazanda, uy saramjon. Onam yuzlarida shodon kayfiyat. Kelini doim oyamni e'zozlab, shu alfozda uyimga baxt yana keldi. Akam uyimni o'zimga qaytarib, o'zi hovlisiga ko'chib chiqib ketdi. Viloyat shifoxonasiga elektromontyor bo'lib ishga kirdim. 2-qism tugadi. Davomi bor.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.